Butun jahonda koronavirus bilan bog'liq vaziyat hamon murakkabligicha qolmoqda. Vaziyatni bartaraf etish bo'yicha zarur choralar ko'rilmoqda. Biroq buni hamon anglab yetmaganlar, belgilangan karantin qoidalariga amal qilmaydiganlar uchrab turibdi. Poytaxtimizning Farhod dehqon bozoridamiz. Ochig'i bozorga kiraverishda rastalarga o'rnatilgan maxsus yelim to'siqlarni ko'rib, xursand bo'lib ketdik. Lekin quvonchimiz uzoqqa cho'zilmadi. Bu to'siqlar shunchaki xo'ja ko'rsinga ekan. Niqob kiymay bozorda emin-erkin yurgan odamlar, qo'lqop kiymasdan bemalol oziq-ovqat mahsulotlarini sotayotgan sotuvchilar karantin tugadi, virus yo'q atrofimizda deb tasavvur qilishyapti shekilli. Eng yomoni kasallik tarqalishiga vositachi bo'lib qolmayapmizmi? Axir xavfli virusni jilovlash o'z qo'limizda emasmi? O'zini o'zi himoya qilish kerak-ku. Faqatgina o'zini o'zi emas, oila a'zolarini ham himoya qilish kerak-ku. Mana biz ko'chada yurib kiradi, uyga borganda o'sha yerda nevarasi bo'ladi, qari ota-onasi bo'lishi mumkin, qari bu jonisi bo'lishi mumkin. Nimani talab qilsa, biz shu narsani bajarishimiz kerak. O'shanda yana ham kamayadi kasallik. Bizdan asosan talab qilinayotgan narsa xalqimizdan niqobsiz yurish kerak emas. Lekin gigiyena qoidalariga rioya qilish kerak, masofani saqlash kerak. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi va sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmat xodimlari reyd davomida aholi orasida karantin qoidalariga rioya etish bo'yicha tushuntirish, targ'ibot ishlarini olib borishdi. Afsuski, mana bozorga kirib ketishgandan keyin fuqarolarimizda maskani yechib olib, cho'nchagiga solib qo'yishyapti. O'zlarini sog'lig'iga befarq bo'lib yurishibdi ular. Ularga har biriga tushuntiryapmiz. Afsuski, bu fuqarolarimiz orasida takrorlanib turibdi. Tibbiy niqob taqmaganlarga ma'muriy javobgarlik kodeksining 54-chi moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma tuzilib, qonuniy choralar ko'riladi. Jarima to'laydi. Yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz uchun o'zingizni ehtiyot qiling. Bizdan oddiygina qoidalar talab qilinyapti. Bu tibbiy niqob, oraliq ijtimoiy masofa, shaxsiy gigiyenaga amal qilish.